Assalomu alaykum. Nexia 2 ishqibozlari, lyuks konditsioner, чисто birorta. Kraskachilari 15 bor ekan, shaqqa, kirlichasi, qolgan joyi top-toza ekan. Salon holatlari 2015 ekan yili. Nomerlari 99lik. 666 20 26 ekan. Mana orqalari ham metanchalari. Bir yuz oltmish to'rt ming ekan probeg. Yaxshi tiniq haydalgan ekan o'zi ham. Chiroyli haydalgan ekan. Ezib. Shaharda mashina ekan. O'zlari telefonlashib savdo qilib olaverasizlar. 65 million deyotgan ekanlar narxi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.